Salomat qalb. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohim sendan salomat qalb so'rayman deb duo qilardilar. Alloh uchun xos bo'lgan, unda Allohdan o'zga rob ham, iloh ham bo'lmagan qalb salomat qalbdir. Alloh taolo aytadi. Alloh taolo mushrik va mu'min uchun ikki xil qulni misol keltirdi. Ulardan birining bir nechta egalari bo'lib, ular uni talashib yurishadi. Bu qul egalarini qanday rozi qilishni bilmay hayron. Ikkinchisi esa bitta odamning quli. U o'z hojasining maqsadini va uni nima ishlar rozi qilishini yaxshi biladi. Endi shu ikki qul barobar bo'ladimi? Yo'q, barobar bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshash, mushrik ham doim shak-shubha va hayronlikda. Mu'min esa rohat va xotirjamlikdadir. To'la to'kis hamdu sano yagona Allohga xos. Mushriklarning ko'pi haqiqatni bilmaydi va shu bois unga ergashmaydi. Bunday qalb faqat Allohnigina podshoh, barcha ishlarni boshqaruvchi va buyuruvchi. Allohdan o'zga hech qanday iloh yo'q deb biladi. Yolg'iz Alloh uchungina o'zini hokisor tutib egiladi. U zotgagina toat ibodat qiladi. U zotdangina umid qilib qo'rqadi. Alloh uchun beradi, Alloh uchun man qiladi. Alloh uchun yaxshi ko'rib, Alloh uchun yomon ko'radi va amalida Allohdan o'zgani maqsad qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh uchun yomon ko'rsa, Alloh uchun bersa, Alloh uchun rad qilsa, Alloh uchun nikohlansa, albatta iymonini komil qilibdi dedilar. Salomat qalb Alloh uchungina harakat qiladi va u zotdan o'zga hech kimga yuzlanmaydi. Allohdan o'zgaga bog'lanishdan omon bo'ladi. Qachonki qalb barcha mulklarga va buyruq berish huquqiga sheriksiz yolg'iz Allohgina haqli deb bilsa, u zotga taslim bo'ladi va xolis bo'ladi. Alloh shunday ulug' zotki, mulkida va buyruq berishda hech qanday sherigi yo'qdir. U zotning o'xshashi ham, tengdoshi ham yo'qdir. Allohga taslim bo'lmagan kimsalar Allohga shirk keltirishdi va ilohlarni Alloh taologa tenglashtirdilar. Ular sig'inayotgan but sanamlarini Allohga xos bo'lgan ishlarning ayrimlariga qodir deb o'yladilar. Shuning uchun do'zaxga kirishganda Allohga shirik qilgan narsalarga biz dunyodalik chog'imizda yolg'iz o'zigina ibodatga loyiq bo'lgan butun olamlar robbiga sizlarni tenglashtirib aniq adashgan ekanmiz. Salomat qalb Allohning amriga bo'ysunadi va unga qarshi bo'lmaydi. Bu Allohning amri gohida alamli qadar bo'lishi ham mumkin. Lekin salomat qalb egasi rozi bo'ladi. Sabr qiladi, savob umid qiladi va Robbisidan norozi bo'lmaydi. Bilaks, Allohni Rob va ishlarini boshqaruvchi deb rozi bo'ladi. Allohning amri gohida shariatga oid bo'lsa, u bandani haqqa taslim bo'lgan, unga ergashganligini ko'rasiz. Qalbi, tili va a'zolari bilan eshitdik va itoat qildik deb aytadi. Qalbida hech qanday tanglik va siqilish bo'lmaydi. Salomat qalb bandani Allohning amriga taslim bo'lishdan to'sib qo'yadigan turli ofat va kasalliklardan xoli bo'lgan qalbdir. Salomat qalb iymonga zid keladigan shubhalar va amalga to'siq bo'ladigan shahvatlardan salomat bo'lgan qalbdir. Bunday qalb salomat, Alloh uchun xolis, buyrug'iga taslim bo'lgan, shariatiga bo'ysungan, iymon keltirishdan man qiladigan shubhalar bo'lmagan, amal qilishdan to'sadigan shahvatdan uzoq turgan qalbdir. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning tilida shunday deydi: odamlar hisob berish va jazo mukofot olish uchun qabrlardan chiqib keladigan kunda Alloh huzuriga kufr, nifoq va razolatdan salomat qalb bilan kelgan kishilardan boshqa hech kimga mol dunyo va farzandlari foyda bermaydigan kunda meni xor qilmagan.